fuqaroning davlat pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra pensionerga hisoblangan lekin uning tomonidan talab qilib olinmagan pensiya summasini to'lash muddati 12 oydan 24 oygacha uzaytirildi shuningdek fuqarolarga pensiya tayinlash uchun davlat xizmatlari markazlari yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ya'ni mygov.uz orqali murojaat qilish huquqi berildi bundan tashqari qonunda pensiyaning eng kam miqdori eng kam iste'mol xarajatlari darajasidan oz bo'lmasligini belgilash pensiyalar miqdorini yil davomida tovarlar va xizmatlarning iste'mol narxlarini indeksi darajasining o'sish suratlarini inobatga olgan holda oshirib borish tartibi aniqlashtirildi shu bilan birga fuqarolarning jamg'arib boriladigan pensiya ta'minoti to'g'risidagi qonunga fuqaroda davlat pensiya ta'minoti huquqi yuzaga kelganligi to'g'risida pensiya jamg'armasi tomonidan xalq bankiga axborot tizimi orqali elektron shaklda yuboriladigan ma'lumotlar fuqaroning pensiya to'lovlarini olishi uchun asos bo'lishini nazarda tutuvchi o'zgartirishlar kiritildi